bitta gap tan qol. Agar qolay desang qalbida tanho, ko'ray desang undan muhabbat vafo. Tilda azob berib ko'rsatma jafo. Sen ayol kishisan, bitta gap tan qol. Tengma-teng olishib topmaysan foyda. Erning mavqei bor har qanday joyda. Oilada doimo urf bo'lgan qoida. Sen ayol kishisan, bitta gapdan qol. Ering jahl qilsa, jim tur yutasan. To'g'ri o'sha mahal haq gap kutasan. Xo'p bo'ladi desang, oson o'tasan. Sen ayol kishisan, bitta gapdan qol. Bitta gapdan qolsang, jannat musharraf. Burro tiling bilan olmaysan sharaf. Vaqt o'tsa janjallar bo'lar bir taraf. Sen ayol kishisan. Haq bo'lsin o'sha payt ering avch oldirib battar ko'rsatma fening kamayib qolmaydi birorta yering sen ayol kishisan bitta gapdan qol nima desa desin biroz sabr qil dalda yu taskinga muhtojim deb bil arzimas so'zlar deb qolmasin ko'ngil sen ayol kishisan bitta gapdan qol ko'rasan tushadi xovuridan Yana jamlab olar yuziga kulgu, er-xotin uchun odatiy hol bu. Sen ayol kishisan, bitta gapdan qol. Erni er qilgin, sekin. Tarona.net. Shubi.